blogerler hakkında bular. Aşırı pidarras blogerler hakkında. Xudo urganda ular to'g'risi da o'zbek millatining ichida mana shunaqa ko'tlar borligi uchun ham bizni millat yuksakka ko'tarilolmaydi. Nima uchun hozir chiqmayapmiz? Mana shunaqa ko'tlarning ko'pligidan hozir faqat kovlash bo'lsa, soqqa qilsa bo'ldi. Maqsad soqqa kovlash, soqqa. Endi 35 million aholini yig'ib olib turib, mana olyapman deb ko'rsatmaydi-ku senlarga endi. Qoning qaynab ketadi-da, qoning qaynab ketadi. Bizlarga ham ertaga sellarni ko'tingni bo'qib bizlarga ham tegmasin. Qozonga yursang qorasi yuqadi deganday, sen ko'tlarni orqasidan bizdan ertaga ming marta rahmat. Shu inson bilan bir ko'rishsam peshanasi o'pamas shu inson. Ana shu insonlarni eshitib, jalabiga ham boraverardik, harom halish ishlarni ham qilaverardik. Imomlar kim edi? Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Azam. Assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy muxlislari. Bugun shu sportchimiz biz yaxshi ko'rgan, biz hurmat qilgan, ayniqsa men juda ham yaxshi ko'rardim janglarini mazza qilib tomosha qilardim. Shu do'stimiz, akamiz Murodxon To'rayevni vafot etganini ko'rib, to'g'risi juda ham rahmim keldi, achindim. Hali yosh edilar, hali orzulari ko'p edi. Yaxshi sportchi edi. Lekin bugungi mavzumiz shu insonni o'lganidan foydalanib soqqa qilayotgan blogerlar haqida bo'ladi. Ashib pidarras blogerlar haqida. Jonga ham tepib ketdi borku, ashib qo'shtirnoq ichidagi blogerlar bor. Ashib birov o'lsa, birov qamalsa yoki birovni bir boshiga bir musibat tushganida yaxshigina soqqani paydo bo'ladigan blogerlar haqida bugun gapirmoqchiman. Xudo urganda ular to'g'risida mana shunaqa o'zbek millatidan chiqqan mana shunaqa blogerlar borligi uchun ham, o'zbek millatining ichida mana shunaqa ko'tlar borligi uchun ham bizning millat yuksakka ko'tarila olmayapti. Nima uchun? Nima uchun bundan 1,5 ming yil oldin butun dunyoni tebratgan, butun dunyoga dars bergan, butun dunyoga ustun bo'lgan bobolarimiz chiqqan, o'zbek millatidan chiqqan. Nima uchun hozir chiqmayapti? Mana shunaqa ko'tlarning ko'pligidan hozir chiqmay qo'ydi bizning millatdan yaxshi-yaxshi insonlar. Faqat kovlash bo'lsa, soqqa qilsa bo'ldi. Maqsad soqqa kovlash, soqqa. Murodxon To'rayev avariya bo'lgan kundan boshlandi. YouTube'ga qo'ysang ham shu, TikTok'ga qo'ysang ham shu, Instagram'da ham shu. Lekin yolg'on gaplar ko'p. Xon To'rayev o'ldi, yonidan pistolet chiqibdi. Magazincha bilan suhbatlashdik, ichib olgan ekan, chakib olgan ekan. Qarovchi u bosar tusarni bilmay qolgan bola edi, tuda edi, suda edi. Ana shunaqa gaplar. Murodxon To'rayevning oxirgi videosi, oxirgi qabri, oxirgi marmar toshi, oxirgi mashinasi, mana dang'alama uylari. Nima keragi bor endi? O'lib ketgan inson orqasidan har xil fitna fasod g'ibat gaplar qilishdi. Undan ko'ra duo qilib qo'yinglar haqqiga, shunday kunlarda, yaxshi ulug' ayyom kunlarda Xudo jonini olibdi. Yaxshimi yomonmi bir kun hammamiz ham o'lamiz. Hech kim bu dunyoga ustun bo'lib qolmaydi. Agar ustun bo'lganda ko'rardik mana qancha zo'rlar o'lib ketdi. Dunyoni titratgan, millatni titratganlar mana hozir yotibdi qurt bosib. Bir kun keladi hammang o'lasan. Ana shu qurt bosadi hali taningni hali shunday chivirlab o'tasan hali. Lekin nima keragi bor endi bunaqa qilib ko'tni kovlashdi. Shunaqa inson o'lib ketdi. Undan ko'ra rahming kelsin, joyi jannatda bo'lsin deb duo qil. Bilat. Bunaqa pidaras odamlar ko'pligidan men achinib ketaman-da. Shu bir sohani ushagin keladi, sohani ichida ko'tlar ko'pligidan shu sohada keyin yurgin kelmaydi keyin. San'atni bulg'adi. Bir paytlar san'atkor bo'lishni orzu qilardim, talantim bor edi. San'atni bulg'anganini ko'rganimdan keyin, san'atda bir harom xalish ishlarini ko'rganimdan keyin puxtay ko'nglim qolib ketdi. Endi bir blogerlik qilib, bir xalqqa foydam tegadimikan deb bir yaxshi bir niyat bilan bir ish boshlaysan, mana undaqa ko't pidarazlar ko'payib ketgandan keyin odamni yana shu sohada ko'ngli qoladi keyin. Ko'chaga chiqib birontasi nima ish qilasiz desa blogerman yoki bo'lmasa palonchi ko'rib qolib, "Ey, mana blogersa, ha?" Bular hammasi soqqani payda, bular hammasi yolg'on gapiradi, fitna fasod qiladi deb odamlar darrov minus tomoningni gapiradi.
Nima uchun gapiradi? Mana shunaqa pidarat ko'tlarni ko'pligidan. Bo'ldi endi fitna fasodni yig'ishtiringlar. Yaxshi, yaxshi bir kanal ochdingmi? Yaxshi niyatda, pidaras, kanal ochdingmi? Yaxshi niyatda. A bir yaxshilik qilish uchun, bir yaxshi inson bo'lish uchun bir yaxshi-yaxshi kontentlarni olib chiqqin. Nima qilasan endi bu o'lib ketgan insonning orqasidan kovlab? Shunchalik ham pastkash bo'ladimi inson, shunchalik ham bir omma bo'ladimi? Abror Muxtor Aliyevni domlani kovlamagan joyim qolmadi pidarazlarni. Mana shu ko'p blogerlardan chiqyapti mana shunaqa ishlar. Abdulloh domlani gapirishding. Domlaga agar mavzu ochiladigan bo'lsa. U qish oylarida bir bechara Abdulaziz degan bir bola bordi, Farg'onaligimi kanalga cho'kib ketib. Ey, Farg'onani blogger bosib ketdi-ku, Namanganmi, Farg'onami, xullas o'sha viloyatni blogger bosib ketdi-ku. Ey, 4 ta odam Abdulazizni qidirayotgan bo'lsa, 100 ta odam videoga olyapti bor-ku. Ey, shunchalik ham pidaras bo'lasanlarmi? Kecha qo'y boqib yurgan odam sraz blogger bo'lib ketdi-ku. O'sha Abdulazizni atrofidagilar, o'sha kanalda atrofidagilar, ey, javob beraman borki, teng yarmi blogger bo'lib ketdi. O'sha atrofda yashaydiganlar, telefonni olib chiqib, "Ha, men blogerman." Shuning orqasidan 4000 ta, 5000 ta obunasini ko'paytirib olib. Haliga o'laksa ko'paysa shoqollarga bayram degandek toba qildim, mana shunaqa o'laksani ko'tidan yuradigan shoqollarni ko'pligidan men achinib ketaman-da. Shu nima uchun o'zbek millatidan chiqyapti? Nima uchun bir paytlar o'zbek millati yuksaklarga ko'tarilgan millat nima uchun endi cho'kib ketyapti? Nima uchun o'ylab ko'rdilaringmi hech? Sanam o'zbeksan-ku, pidaras. Ha deb kovlaganing bilan nima o'zgaryapti? Mana ayt, kovlading, nima o'zgardi? Yaqinda Ortiqxo'jayev, Toshkent hokimi vaksina oldi, ikkinchi vaksinani oldim dedi. Menimcha shu inson ham aldamasa kerak, endi Xudodan qo'rqar, endi shu tomonlama, mayli endi qolgan ishlarda endi qo'qadimi, qo'qmaydimi uni o'zi biladi-yu, lekin vaksina olayotganda endi insonlarni aldamasa kerak. Shuni ham kovlab chiqding, darakchidan chiqdimi, Kun.uz'dan ham chiqdi, Daryo'dan ham chiqdi, anavi Qalampirmi, Bolgarskiymi, kim? Ana o'shalardan ham chiqib kelyapti-da, rasmlar qo'yilgan, mana ikkala almashdi. Nima, shpris almashdi. Ko'k bilan dorini tortib oldi, uji ko'k kirganligi uchun ko'p doktorlar shunday qiladi. Uchidagisi shikast yetib qoldi deb, uni qoldirib, yangi shpris ignasini qo'yib, dori jo'natyapti. Endi 35 million aholini yig'ib olib turib, mana olyapman deb ko'rsatmaydi-ku senlarga endi. Nonko'rlar, odam ham shunchalik vijdonsiz bo'ladimi, bilad. Qoning qaynab ketadi-da, qoning qaynab ketadi. Shu prezidentimiz salgina imkoniyat berib qo'yganiga bu blogerlar toza endi o'zidan ketdi, faqat qurgan bo'g'ti kovlaydi, hidi chiqsa qochadi. Qurgan bo'g'ti kovlaydi, hidi chiqsa qochadi. Bir temani olib chiqdingmi ko'pchiliging? Takansa olib chiq, oxirigacha ko'rsat. Otabek Sattoriyni ham olib chiqdilaring. Bordilaring, gala-gala maymunga o'xshab tomosha qilishding. Sudda o'tirding, nima o'zgardimi? Nima o'zgardi? Nima keldi qo'lingdan? 6,5 yil berdimi? Ya'ni ikkinchi marta sud qildilaring. Yana shu 6,5 ming berdimi? 6,5 yilni berdimi? 5 yil qilish olmading-ku, 100 ta borib olib 5 yil qilish olmading-ku. Yo 4 yil qilish olmading. Yo bir foydang tegmadi. Nima qilasan borib olib gala-gala bo'lib, onasidan intervyu olib, otasidan intervyu olib, ularni asabini bulib, buzib, ularni bir uminasiga anaqa qilib, miyasidagi bir hujayralarni o'ldirib, bechoralarni qiynab. Hammang kanalinga qo'yib, kanalinga qo'yib, bilgan bo'qingni yeb yotibsanlar. Ora-orada harom xalish ishni qilasan, qilasanda orada bir xayriya qilib qo'yasan. Ha, mana biz xayriya qilyapmiz. Es o'zi asli senlar ham o'zi terroristga o'xshaysan o'zi. Ashu Talibonga kelyapti-ku mana. Biz islom dinini joriy qilmoqchimiz, xalifalikni joriy qilmoqchimiz. Afg'onistonda nasha-ku, biz nashani yo'q qilmoqchimiz. Niyatni qara-yu, qilayotgan ishni qara. Otayotgan odamlar musulmon. Ularni rag'batlantirayotgan hammasi ana qoramxo'r kofirlar.
Şeyler hem şunu okşaysan. Haram kalış işte kalasan, kalasan dayı, ahırda bir haft gözü gibi bir peçereler gibi bir alige dengizden bir tamçı digen dayı bir arzamakken kapeken verip koyasan da bana ben ihsan kılıyıp ben. Hüttü uzini pülünge ihsan kılıyıp ben. Halktan yığı alıp ihsan kılıyıp atıştınlar. Böyle yani halktan yığı yapsan yani savab buladı. Lakin köt dışını kılması gerekti ona kılıp. Bir dakensiz hayır yakıldığı mı? Ahır geçe bağırışken. Nima qilasan, uni aqilib, soqqani qivolib, qivolib o'zingga kelib olib, bilay, Captiva mali bilan minib, kayf qilib, endi bu yog'iga YouTube'da tashab qo'yib, orada bir video chiqib olib, chiqib olib, laq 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 qilib, maymunga o'xshab gapni gapirasan-da, yana chiqib olib, soqqani qilib, yana kayf qilib yuribsan. Vaqtida yuruvding, 4 ta obunaga yalinib. Kanalimga obuna bo'linglar, like bosinglar deb. Endi obunachini ko'paytirib olib, kayf qilib yuribsan endi. O'zbek degan noming bor, onasini emsin, buna qilib ko't tishini qilmanglar, iltimoslardan. Bir yaxshi inson bo'linglar, normal inson bo'linglar. Mana shu blogerlikda olib boryapsizlarmi? Takansa olib boringlar shu blogerlikda. Faqat yaxshi tomonga olib boringlar, iltimoslardan borki, biz ham bloger bo'lyapmiz. Bizlarga ham ertaga sellarni ko'tingni bo'qib bizlarga ham tegmasin. Qozonga yursang qorasi yuqadi degandek, sen ko'tlarning orqasidan biz ham ertaga Köt degen namımı çıkıp gitmek olmazsın yana. Şu Abrar Muhtar Ali Damla'ya min metre rahmet. Şu insan bile bir görürsem peşen aslında opama şu insan. Abdullah Damla bile uçuraşı niyetim var Allah'a olası. Ana şu insanlar değiştim. Mevuz asli Müslüman buldum. Bana şunlar değiştim. Mevaldır özü hırt. Kafir bo'lgan ekanman. To'g'risida na namoz o'qirdim, na bir kalimani aytishni bilardim. Na bir hadisni bilardim, na bir payg'ambarimizni bilardim, na bir sahobalarni bilardim. Ha, men musulmonman. Bo'ldi. Cho'chqa go'shtini ham yeyardik, jalapiga ham boraverardik. Harom xalish ishlarni ham qilaverardik. Pox qo'ydi. Bilgan bo'g'imiz yerdik. Mana shu insonlar chiqib ma'ruza qilib mana Allohga shukr, payg'ambarimizni tanidik, Allohni tanidik, dinimizni tanidik, vatan haqida nima tushuncha bo'ldi, vatan nima, ona nima, din nima, sahobalar kim bo'ldi, imomlar kim edi, imom Buxoriy, imom Termiziy, imomi Azam, ular kim edi, mana shular haqida ma'lumotga ega bo'ldik, bildik, alhamdulillah musulmon bo'ldik, namoz o'qiyapmiz, masjidlarga boryapmiz. Lekin sen kut blogerlarga o'xshab Qur'on kitobini shov olib, reklama qilib, men musulmonman, men undayman, men bundayman deb ertaga chiqib olib fitna fasod qilganimiz yo'q. Yoki bo'lmasam orqasiga u Qur'on kitobini qo'yib olib, ha, kak budda bizlar namozxon deganda soqollar qo'yib olib, ko'chaga chiqib olib bilgan bo'qimiz deb yurganimiz yo'q. Allohga shukr bitta relisga o'tirdingmi? Ana shu relisdan chiqmaslikka harakat qilamiz inshaalloh. Poyiz ketyapti. Relisdan chiqsa nima bo'ladi? Avariya bo'ladi. Inson ham shunday. Bitta yo'ldan ketdingmi, qisib ket. Ana shu yo'ldan chiqdingmi, inayniki kirib ketasan. Javob beraman, kirib ketasan. Agar kirib ketmasang, kirgizib yuborishadi seni. Shunday ushaydida, tiqib yuboradi. Balkim tiqa olmayotgandir, lekin vaqt keladi hammani ham. Mana Murodxon To'rayev akamizni ham mana pichoqlab ketishdi o'zining ofisida. Qancha-qancha kaltaklar yedi, to'g'rimi? O'lmadi. Mana kim bilibdi shu inson avariya bo'lib bo'ladi deb mana. Shuncha mashaqqatdan, shuncha qiyinchiliklardan o'tib, endi qo'l oshga yetib bir rohat farog'atda yashayman deb turgan paytda mana oddigina avariya tufayli mana o'ldi ketdi. İnsan şunday. Bir yoldan ketti mi, dakansa ketadi. Çıktı mı, bo'ldi, o'ladi. Taqdirda bor ekan shu narsa bo'ldi. Lekin uni aqilib fitna fasod qilmanglar. O'zbeksizlar, musulmonsizlar. Undan ko'ra bir-birimizni padeshka qilib, qo'llab-quvvatlab, bir-birimizga yordam berib, Rossiyada yurgan aka-ukalarga yordam berib, yoki ular bilan birgalikda bir ish qilib, bir normalni bir foyda keltiradigan ish qilaylik. Ertaga hammamizdan o'lamiz, ketamiz. Faqat tilda bo'lmasin. Lang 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 lang. Yaxshilik qilish kerak, ihson qilish kerak.
namoz o'qish kerak, faqat jumaga boravermasdan boshqa kunlari ham o'qish kerak. So'kking kelib ketadi, işte tit-tit qilib qo'yib qo'yging keladi, foydasi yo'qda. Senlar so'kib odam qilganda agar odam qilardik. İşte prezidentimiz salgina bir ochiqlik siyosati blogerlarga salgina imkoniyat berganiga o'zi aytadiki, "Mani ko'timga birov bir tepmasa men bir ish qila olmayman" deganda, u ko'tinga tepib turish kerak o'zi senlarni. Tepmasa ko'tinga teptirgin kelyapti o'zi. Bilganingni qilib ketding hamma. Biriga qarasa quloq deydi, biri qarasa shuloq deydi, vay. Aytgan gapi ham qolmadi, qilmagan ishi ham qolmadi hammasini. Yaxshi-yaxshi kontent topib chiqib, yaxshi-yaxshi bir ishlar qilinglar. Masalan, men o'zim ham bloger bo'lsam, lekin YouTube'dagi barcha blogerlarni qilayotgan ishini tomosha qilaman. Ehsonini ham, Xayrini ham, balo battarini ham tomosha qilaman. Nimaga? Chunki ulardan motivatsiya olaman men. Ashi yaxshi qilayotgan ehsonlarini ko'rib, men ham shunaqa qilaman, xudo xolasa deyman. Palonchini ko'rsam nafratlanaman, pidaras kut deyman. Shunaqa ish qilyapsanmi deyman, shuncha obunaching bor deyman. Ana kim? Bitta bor blogger. Uzbum TV dagi. Bitta go'dak bola bor. Qaydagi bir dalbeb ishlar qilib yuradi. Obunasi yaxshigina. Undan ko'ra bir xalqqa yordam tegadigan bir yaxshi ishlarni qil. Yaxshi-yaxshi kontent chiqar, videolar chiqar. Faqat o'zini siyamga qiladi. Bir parkka, bir to'rtta bir oshnasi bor. Parkka borib olib, bir dalbeb ishini qiladi, o'yinchi-o'yinchi qilib. U chorvoqqa borib olib, o'zini siyamga qilib, cho'milganlarni oladi. Men nafaqa kerak sen cho'milganing. Bir normal ish qilgin. Xalqqa foydang tegsin. Bo'layotgan voqealarni olib chiqib, bir qarasang voqea olib chiqadi. O'shaning uchun ham obunachilari turgani bilan kontent tushib ketdi. Вообще statistikasiga qarasang kapeka bo'lib qoldi. 700 mingga yaqin obunachisi bor. Bir haftalik videosi 4 mingta, 5 mingta ko'riladi. Sharmandada bu, sharmanda. Ha mayli, nima bo'lgan taqdirda ham blogerlarga insof tilaymiz. Xudoim ularga insof bersin. Yaxshi-yaxshi videolar chiqarsin. Lekin bir narsani aytib qo'yay. O'lgan odamning orqasidan g'ibat qilmanglar. O'lgan odamning orqasidan g'ibat qilmanglar. U kimni oldiga ketdi? Robbisini oldiga ketdi. Maylimi? Har xil fitnafasod, yolg'on gaplar chiqarmanglar. Qisqa qilib aytaman, ko't bo'lmanglar bo'ldi.